Bu videoda oxirigacha ko'rgan insonni tushiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirsin. Videoga like bosib, do'stiga jo'natib qo'ygan inson inshaalloh Allohning jamolini ko'rsin. Biz niyat qilamiz do'stim, siz kommentariyada amin deb yozib chiqib keting. Aynan kommentariyada amin deb yozgan insonni o'ng yelkasiga farishtalari savob daftarini to'ldirib tashlasin. Assalomu alaykum Ka'baga iymon bo'lganlar. Niyatlarni eng yaxshisini eshitish uchun bizning kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Axiylar, qaranglar, juda bir manfaatli reklama. Bu videoda oxirigacha ko'rgan insonni tushiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kirsin. Videoga like bosib, do'stiga jo'natib qo'ygan inson inshaalloh Allohning jamolini ko'rsin. Biz niyat qilamiz do'stim, siz kommentariyada amin deb yozib chiqib keting. Aynan kommentariyada amin deb yozgan insonni o'ng yelkasiga farishtalari savob daftarini to'ldirib tashlasin. Assalomu alaykum Ka'baga iymon bo'lganlar. Niyatlarni eng yaxshisini eshitish uchun bizning kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Axiylar, qaranglar, juda bir